71 yoshi tug'ilgan kunida prezident Putin O'zbekiston va Qozog'iston prezidentlaridan tabriklar oldi. 7-oktyabr kuni Rossiya gazini O'zbekistonga uzatish tantanali marosimi bo'ldi. Bu marosimda Rossiya, O'zbekiston va Qozog'iston prezidentlari qatnashdilar. Речь идёт о крупнейшем трёхстороннем энергетическом Сөз juda yirik uch tomonlama energetik loyiha haqida ketyapti. Uni hayotga tatbiq etishda hali 1960-yillarda qurilgan O'rta Osiyo markaz quvuridan foydalaniladi. O'shanda bu dastlabki qit'alar aro gaz yo'nalishi bo'lgan. U orqali O'zbekiston birdaniga 8 ittifoq respublikasini yiliga 80 milliard kubometr gaz bilan ta'minlagan. Endi bu magistral teskari yo'nalishda ishlaydi va jadal rivojlanayotgan O'zbekiston va qisman Qozog'istonning iqtisodini gaz bilan ishonchli ta'minlaydi. Eslatib o'taman, o'zbekistonlik do'stlarimiz gaz bilan ta'minlash iltimosi bilan o'tgan yil oxirida murojaat qilgan edilar. Мы на неё оперативно отреагировали. O'tgan yil qishida O'zbekiston yaqin yillardagi eng kuchli energetika inqiroziga duch keldi. O'zi gaz ishlab chiqaradigan O'zbekistonning qo'shni Turkmaniston va Rossiyadan gaz olish yo'llarini izlashiga to'g'ri keldi. O'zbekiston Rossiya gazini gaz taqchilligi kuzatiladigan qish mavsumidagi ehtiyojini qondirish maqsadida olmoqda. O'zbekiston Rossiya gazini 1-oktyabrdan olishni boshlaydi degan xabarlar tarqaldi. Ammo bu amalga oshmadi. O'zbekistonning energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov Rossiya bilan qisqa va uzoq muddatli gaz shartnomalarini imzolash bo'yicha muzokaralar olib borilyapti deb aytdi. Xabar qilinishicha O'zbekiston Rossiyadan kuniga 9 million kubometr, yiliga 2.8 milliard kubometr gaz oladi. Rossiya 2022-yilgacha o'z gazining 40%ini Yevropaga sotar, Ukraina bosqinini boshlagandan keyin Rossiyaga nisbatan Yevropa sanksiyalar joriy etdi, Rossiya nefti va gazi savdosiga cheklovlar kiritdi. O'tgan qishda Rossiyaning Yevropani sovuq qottirish va shu yo'l bilan Ukraina dastagini to'xtatish rejasi amalga oshmadi. Yevropa mamlakatlari suyultirilgan gaz zaxiralari bilan qishdan chiqib oldilar. Yevropa bozorini yo'qotgan Rossiya, Xitoy, Hindiston boshqa Osiyo bozorlariga ko'z tikishni boshlagan.